Assalamualaikum barchangizga. Bugun yangi vlogimizga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan qarshilarda yana javoblar. Javoblar bugun yangi vlogimizni boshlaymiz. Bugun yana sizlar bilan birga juda ham ajoyib bitta pishiriq qilamiz. Bu pishirig'imiz nomi olmali pirog bo'ladi. Ha, eskidagidek olmali pirog qilamiz. Bugun sizlar bilan juda ham ajoyib turkcha aytganda muhtasham deydi-ku. Xuddi shunaqa, ya'ni muhtasham bo'ladi. Ya'ni ajoyib bitta olmali pirog qilamiz. Albatta bu pirogimiz yoqadigan umiddaman. Juda ham oddiy, juda ham oson ham tez tayyor bo'ladigan pishiriqlardan bittasi. Albatta bugun sizlarga qarshilik jog' ham jonim shuni o'rgatib, kuzatib borasizlar bo'ldi. Faqat men o'zim o'rgatib boraman. Qani bo'lmasa unda biz olmali pirog pishirishni davom etamiz. Qani ketdi unda vlogimizni boshladik. Avvalambor bizga kerak bo'ladi birinchi olma. İkinci bab un, üçüncü bab sayraq, dördüncü bab dörtte tuxum kerak bo'ladi, beşinci bab maush shakar kerak bo'ladi. Keyin bizga unga qo'shish uchun rasiflatr bilan keyin mana vazelin. Vanilin. Vanilin kerak bo'ladi. Mana shulardan iborat. Mana shular bilan birga keyin mana bizning kichkinagina apparatchamiz, buni nomi mikser, mikser bilan juda ham ajoyib bo'lgan Chotki olmali pirog qilamiz. Amin blogni boshlaymiz. Avvalambo bizga birinchi kerak bo'ladigan narsa bu sayroq bo'ladi. Sayroqimiz birinchi bo'lib sog'amiz. Sog'amizdan keyin 12 ketidan biz olamiz shakar. Shakarimizdan so'ramiz. Ko'rganingizda uni asginini qanchalik ko'p ham shart emas. Asginigini 250 gram, ya'ni bitta piladigan shakar yetib ortadi. 12 ketidan biz solamiz. Mana vanilin solamiz. Vanilin bu o'z ichida bir choy qoshiqchasini chiqargan. Mana shuni hammasini bir choy qoshiq vanilin solamiz. Sog'ganimizdan keyin 12 ketidan bizga albatta bizning yordamchimiz juda tezkor ishlovchi mikser kerak bo'ladi. Ko'rganingizda mikser bilan bularni yaxshilab birinchi aralashtira olamiz. Mana endi 4 dona tuxumimiz bor, ko'rtirganingizda mana to'g'i tuxumi. Mana shu 4 dona tuxumni bitta solib, keyin mana mikserda aralashtira olamiz. Hozir sizlarga ko'rsataman, alohida bitta solasiz. Birinchi bitta solasiz, keyin mikserda aralashtirasiz, yana bitta solasiz, mikserda aralashtirasiz, yana bitta solasiz, xuddi shunaqa ketdi. Mana hozir bularning hammasini sol bo'ldi. Endi bo'lsa keyingi navbat un. Unni alohida mana razvihitr bilan alohida unni birinchi solamiz. Keyin sol. Mana hozir bir choy qoshiq mana shu qoshiqda bitta choy qoshiqda solamiz. Mana endi buni 2 dona endi birga qo'shamiz. Boyiga masalamizga qo'shib qo'yamiz. Shunaqa. Mana qo'shdi. Endi bularni hammasini yana bir bora mikserimizda aralashtirib olamiz. Ketdi. Endi navbat olmaga. Olma 1 kilo olmani xohlasanglar, yarim kilo solib olasizlar, 1 kilo solib, lekin biz adashmasam yarim kilo olma solamiz, chunki juda ham katta emas. Ancha kichkinagina, ya'ni o'zimiz bittasiga to'yadigan darajada qilmoqchimiz.
Shuning uchun biz hozir yarim kilo olmani mana shu po'stoqdan archib olamiz. Ko'rib turgan edi, anaqa kichkina-kichkina olma. Balki sizlar katta olma so'rardingiz, sizlar balki ko'rasizlar o'zingizga qarab. Biz ana shunaqa kichkina-kichkina olmani hozir po'stoqdan archib, keyin mayda-mayda qilib to'raymiz. Qanunda davomini ko'rib olamiz. Mana olma, olmani mana keyin tiqib to'rab olamiz. Keyin ham ichida daniga qolishi kerak emas. Ko'rib turgan edi, men dunyoda endi o'zi umuman sevgan eng yaxshi ko'rgan mevam bu olma, chunki olmada temir moddasi bor. Qanunda to'rish boshladi, qanunsini bor, kesish boshlaymiz. Mana hozir olmalarimiz ustini archib bo'ldik. Endi keyingi navbat olmalarimizni ichidagi danalarni olib tashlaymiz. Butunlay olib tashlaymiz. Biz olmalarimizni po'stoqdan artib keyin ichidagi danalarni archib hozir endi buni mayda-mayda mayda deganda juda mayda emas ba'zan man to'ringan shaklda to'raysizlar qaranglar zam tayyor bo'ldi. Endi bu olmani hozir qorayib qolmasidan mana bu masalamiz ichiga solamiz. Endi bo'lsa keyingi navbat yana qoshiqqa mikserda aralashtiramiz, qoshiqni aralashtiramiz. Nimaga desangiz, bilasizlar, parcha-parcha ketishi mumkin olamiz. Qani ol. Qar bo'lmasa biz boshladik. Olmalarimiz yaxshilab mana qilgan xamirimizga singib ketishi kerak. Yaxshilab aralashtirasizlar buni. Mana masalamiz butunlay tayyor bo'ldi. Endi bu masalani pishirishimiz kerak. Pishirishimiz uchun bizga kerak bo'ladi hozir. Endi hozir mana shunga savolamizni ustidagi folga qo'yamiz va bu folga ustidagi hozir biz qilgan tayyor bo'lgan masalamizni mana shunga qo'yib qo'yamiz. Endi davom etamiz, ko'ringlar. Ko'rganingizdek, hozir endi buni gazga solamiz. Ketdik bo'lmasa. Mana endi masalamizni duxovka solib oldi. Endi 20-25 balki 30 minut kutamiz. Qani unda ketdik. Mana pishirig'imizdan tayyor bo'ldi. Ko'rib turganingizdek, olmali pirog qildi. Lekin 25 minut yarim soat deyishdi, bizlar aldashgan ekan. 25 minut yarim soat kutmaydi hech qachon. Chunki yo'llari kuyib ketdi. Ko'rib turganingizdek, juda aniqdan ketdi. Mana ko'rganingizdek, yet kuyib ketdi, lekin hech ko'nglingizdan o'tmaydi. Ajoyib bo'ladi. Mana joylarni qo'yib tashlaysizlar. Bu nima bo'lganini qilinglar. Mashina qiyolarni unda olib tashlasangiz, hech narsa bo'lmaganda o'tadi-yu ketadi. Ko'rdinglarmi? Tayyor. Hozir biz buni endi yaxshilab tayyor bo'ldi.
Hozir biz buni kesib ko'ramiz. Qani? Ketdi. Organizatsiya mana kesib tayyorlab qo'ydi. Endi buni yeb ko'ramiz. Mana pishirig'imiz. Degan ko'rganingizda qop-qora pishibdi. Chunki sabab bizdan ajrashibdi. Mana bu kamera orqasida ham mana aldagan. Shuning uchun ahamiyat bermaysizlar. Bu pishiriq iloji bo'lsa, tegini ham borki qura olasizlar endi. Unda qilib qura olasizlar. Unda qilib qirsangiz tayyor bo'ladi. Hozir biz buni yeb ko'ramiz. Endi bat yeymiz. Ajoyib sabablar. Olma. Taxir edi, yana biroz sibirinki bo'lganligi uchun, lekin shakar joy-joyda. Demak, bu yaxshi. Ko'rganlarda juda ham ajoyib. Olmali pyrogimiz ham bugun o'z nihoyasiga yetdi. Ko'rganingizda ajoyib tegini olib kuyib ketgan bo'lsa ham, lekin bizga bo'laveradi. Ustasiga farqi yo'q. Tegi azgina kuyibdi. Yonlari ham azgina kuygan. Ko'rganingizda deb. Lekin albatta men qilgan xatoni sizlar qilmaysizlar deb o'ylayman. Sababi mendan oldin ham pishirgan do'stlar. Men endi birinchi marta pishiraman ko'rganingizda. U juda ham ajoyib, ya'ni boshlanishiga, birinchisiga bo'ladi. Keyingi pishiriqlarda kuydirmasdan mazali, yoqimli, ajoyib shundoq ishtahalar bitida ochiladigan qilib jo'tgan pishiriqlar. Bu vlogdan keyin yana balki pishiriq vlog keladi yoki balki boshqa joyga ketishi mumkin. Albatta sizlarni zeriktirmayman. Jo'g'ir Hamjonov kanaliga obuna bo'linglar, kommentariya yozinglar, like bosinglar, o'zingizlar ham bosinglar. Kommentariya yozinglar, like bosinglar. Xullas, qisqaroq aytadigan bo'lsak, ajoyib bo'ldi. Jo'g'ir Hamjonov kanalida hali o'zbek youtuberlari qilmagan ajoyib vloglar qilamiz. Ya'ni kontent ajoyib-ajoyib kontentlar bor. Ya'ni 1-2 yil oldindan ko'rib qo'yganmiz va reja bo'yicha albatta bundan ham qiziq, hali hech qayerda qilinmagan, bo'lmagan ishlar mana bizning kanalda bo'ladi. Shuning uchun sizlar Jo'g'ir Hamjonov kanaliga obuna bo'lib qolinglar. Unutmanglar, qo'ng'iroq tugmachasini bosish ham. Har doim mavzu qo'yganimda birinchi bo'lib sizlarga tang'ir qilib kelishi mumkin va keladi. Va birinchilardan bo'lib sizlar ko'rishingiz mumkin. Shunaqa bugungi vlogimiz mana shu joyda o'z nihoyasiga yetadi. Yoqdi degan umiddaman. O'tkazgan shu necha daqiqa bo'lsa ham, o'tkazgan vaqtingizga rozi bo'lasizlar. Keyingi vloglarda ko'rishguncha xayr so'rab bo'linglar. Jo'g'ir Hamjonov kanali. Jo'g'ir Hamjonov doim sizlar bilan birga.